Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, rahmat, rahmat. Ha, mikrofon berish kerak edi, o'zi kechirasiz. Albatta. Sizni sohiz endi. Bugun bir sizdan intervyu olmoqchimiz. Faqat siz intervyuchani o'rasizmi? Nima dedingiz? Yo'q, gap bo'lishi mumkin. Men intervyu berish muammo emas, lekin bu yelkangizdagi nimada bu? Okay, bu kamera kulib-kulib bilib-bilib gaplashaverasiz. Endi bitta o'zim ham ishga ulgura olmayman. Tushunarli, universal gap bo'lishi mumkin emas. Xo'y. Xullas, okay, ijodingizni yaxshi ko'ramiz. Ijodlaringizga omad. Media parkda nima qilasiz? Xo'p, media parkda barakali tunni kutyapman. Uyda kutsangiz bo'lmaydimi? Yo, endi uyda kutsam bo'ladi, lekin barakali tun faqatgina 2-dekabr kuni soat 18:00 dan 24:00 gacha bo'lib o'tadi. O'tkazib yubormaslik uchun shu yerda o'tiribman. Ha, okay, aytgancha eshitgandek bo'ldim. 27 mingta mahsulotni hammasiga skidka berilar ekan. Sizga maslahatim, men ham shu ish qildim. Nima kerak bo'lsa, rasmga olib, izbirinniga tashab qo'yavering. Kelganda momni qidirib yurmaysiz odamlarning orasidan. Xullas, barakasini bersin suvingizni. Naboda qorin pora ochib qolsa, direktga yozarsiz. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Rahmat.